Oliy Majlis Senatining 24-yalpi majlisi o'z ishini yakunladi. Majlisning navbatdagi kunida senatorlar bir qator masalalar, xususan ichki ishlar vazirining hamda korrupsiyaga qarshi kurashish agentligi direktorining axborotlarini eshitdilar. Shuningdek, vazirlar mahkamasiga yuborilgan parlament so'rovi natijalarini muhokama qildilar. Tafsilotlar bilan Gulnoza Murodova batafsil tanishtiradi. Majlisda dastlab senatorlar O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirining huquq buzarliklarining oldini olish va ularning profilaktikasi holati to'g'risidagi 2021-yil yakuni bo'yicha axborotini eshitishdi. Ta'kidlanganidek, sohada amalga oshirilgan tizimli ishlar natijasida umumiy jinoyatlarning 89% fosh etilgan. Qidiruvdagi 4615 nafar shaxs ushlangan. Bedarak yo'qolgan 507 nafar shaxs topilgan. 9314 ta mahallada kriminogen vaziyat tahlil qilinib, mahallalar qizil, sariq va yashil toifalarga ajratilgan. Ko'rilgan choralar natijasida 2021-yilda 2639 ta mahallada jinoyatlar sodir etilmagan. 3628 tasida ularning sodir etilishi holatlari kamaygan. Lekin qilingan ishlarga qaramasdan alohida jinoyatlarni o'sganligi, masalan, o'g'irlik, talonchilik, firibgarlik kabi jinoyatlarni va bu hollar ba'zi viloyatlarimizda, Toshkent shahrida, Toshkent viloyatida, Farg'ona viloyatlarida, masalan, Andijon viloyatida ham shunday og'ir jinoyatlarga ba'zi birlarning ochilmay qolishiga sabab bo'layotganiga katta e'tibor qaratildi. Eng asosiylaridan yana biri bu oxirgi marotaba prezidentimizning yo'l harakati xavfsizligida ichki ishlar tizimi xodimlarini qilayotgan ishlari talab darajasida emasligi va buni kuchaytirish kerakligi, ayniqsa yosh yigitlar rulga o'tirib yo'l harakati qoidalarini qo'pol ravishda buzayotganligi, hatto yo'lda transport bilan bezorlik qilayotgan holatlarni gapirgan edilar. Mana shunga qarshi ham talablar qilinayotganligi, bugungi kunda shular bo'yicha barchasiga ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksga qo'shimcha va o'zgartirishlar kiritayotganligi, shu javobgarlikni kuchaytirish to'g'risida va ba'zi bir holatlarda ma'muriy javobgarlik to'g'risini kiritish ham muhokama qilinayotganligi to'g'risida to'xtaldi. Yig'ilishda parlament a'zolari korrupsiyaga qarshi kurashish agentligi direktorining davlat organlari va tashkilotlari faoliyati ochiqligini ta'minlash borasida amalga oshirilgan ishlar to'g'risidagi axborotini eshitdi. Ta'kidlangandek, amalga oshirilgan ijobiy ishlar bilan birga ayrim davlat organlari va tashkilotlari o'z faoliyati ochiqligini ta'minlashda kamchiliklarga yo'l qo'ymoqda. Demak, Vazirlar Mahkamasiga o'sha o'zini faoliyatida ochiq ma'lumotlarni yoritish bo'yicha suqastlikka yo'l qo'ygan vazirlik idoralarining tuzilmalari bilan o'rganib chiqish, tahlil qilish va ularning mas'uliyatini oshirish masalasi qo'yildi. Yana bir jihatni aytmoqchiman. Mana shu tahlillarda bugun xalqaro hamjamiyat ochiqlik indeksini, umuman ochiqlik reytingini avvalo qayerdan biladi? Demakki, o'sha vazirlik idoraning rasmiy veb sahifasiga va ayni bir paytda ochiq ma'lumotlar portaliga murojaat qildi. Bu yerdagi ma'lumotlarga qarab reytingni belgilaydi. Mana shu nuqtai nazardan, demak, qaraydigan bo'lsak, bugun agar tuman shahar hokimliklari misolida qaraydigan bo'lsak, 204 ta tuman shahar hokimliklarining bugungi kunda 43 tasida rasmiy veb-sayt ishlamaydi. Mana shu nuqtai nazardan bugungi yalpi majlisdagi alohida berilgan topshiriqlar bu agentlikka ham bugun Senatdagi tashkil etilgan o'sha axborot siyosati va davlat organlarining ochiqligini ta'minlash masalalari qo'mitasiga ham oldi turgan asosiy vazifalar belgilab berildi. Majlisda hukumatga davlat organlari va tashkilotlarining ijtimoiy ahamiyatga molik ma'lumotlarini o'z muddatida e'lon qilmagan hamda kamchiliklarga yo'l qo'ygan rahbarlari faoliyatini tanqidiy ko'rib chiqish va mas'uliyatini oshirish bo'yicha vazifa qo'yildi. Senat yalpi majlisida qon va uning tarkibiy qismlari donorligi sohasini rivojlantirish uchun ko'rilayotgan choralar to'g'risida Vazirlar Mahkamasiga yuborilgan parlament so'rovi natijalari muhokama qilindi. Muhokamalarda hukumat tomonidan mazkur masala batafsil o'rganib chiqilganligi, qator ijobiy ishlar amalga oshirilganligi qayd etildi. Shu bilan birga ayrim masalalar yechimi yuzasidan aniq chora-tadbirlar belgilanmagan. Senatorlar tomonidan Vazirlar Mahkamasiga qon va uning tarkibiy qismlari donorligini rivojlantirish bo'yicha konsepsiya ishlab chiqilishini tashkil etib, unda parlament so'rovidagi muammolarni bartaraf etishni nazarda tutish zarurligi ta'kidlandi. Shundan keyin senatorlar tomonidan Agrar va suv xo'jaligi masalalari qo'mitasining 2020-2021-yillardagi faoliyati to'g'risidagi hisoboti eshitildi. Qo'mita tomonidan hisobot davrida qonunchilik va parlament nazorati faoliyati doirasida 41 ta majlis o'tkazilib, ularda 85 ta masala muhokama etilgan. Parlament quyi palatasidan kelib tushgan qo'mita faoliyati yo'nalishiga taalluqli bo'lgan 15 ta qonun mutaxassis va ekspertlar ishtirokida dastlabki tarzda ko'rib chiqilgan. Qonunlarning 13 tasini ma'qullash va 2 tasini rad etish to'g'risida qo'mita xulosalari Senat yalpi majlisiga kiritildi. Oldimizda juda katta vazifalar bor. Chunki bugun jahonda oziq-ovqat xavfsizligi birlamchi masala. Prezidentimiz har bir selektorda oldimizga mana shu oziq-ovqat xavfsizligi masalasida vazifalar qo'yilibdi. Mana yaqinda
selektörde mana şu veterinariya ve çorbaçılık sahalardaki muammolar, mana cin sanatı ve karakülçülük meselelerdeki vazifalar, bu yerde 1.650.000 kişinin iş bilen, təminləş, pilləçilik sahası yani mana şu meselelerde juda katta aldığımız gibi vazifa koygan idi. Günü keçe Samarkand, mana şu veterinariya institutida oğlumla bilen uçuraşı kılıp, ulanını, fikirlerini eşitim. Ayniqsa aldığımız gibi ula muammolarını koyu yaptı da, ilim, ilim, ilim de yaptı devletimiz rahbar, ilim bilen, ameliyatını birleştirip, mana şu sahalardaki muammolarını bertaraf kılış. Tuproq degradatsiyasi, ayniqsa mana yaylovlarning kamayib borayotganligi, mana eng asosiysi mana shu chorva qilish uchun oziqa bazasini mustahkamlamas ekanmiz, chorva bo'lmaydi deb olimlarimiz oldimizga vazifa qo'yapti. Mana shu vazifalarda bugün Senatdagi hisobotim davrida axborot berdim. 24-chi yalpi majlisda O'zbekiston Respublikasi prezidentining ayrim farmonlari va Oliy Majlis Senati kengashining qarorlari ham tasdiqlandi. Shuning bilan Oliy Majlis Senatining 24-chi yalpi majlisi o'z ishini yakunladi.